Qamashi tumani obodonlashtirish boshqarmasi qabristonlarni saqlash bo'limi ishchilari va qorovullari Qamashi G'uzor chegarasida oshqovoq ekyapti mana. Xo'p. Mana bu yerda qabristonlarni saqlash bo'limi boshlig'i chap tomonda G'ulom Rasulov, hokimiyat vakili. Ismi familiyasini bilmayman. Mana. Qabriston qorovullari oshqovoq ekish bilan mashg'ul.